Bundan 2 yil avvalik Sanjar Bekmirzayev bu hayotdan ko'z yumdi. Qaynopamlar seni o'ltirding, qaynamni ham seni o'ltirding dedi. Ukam bilan umuman kelishmagan. O'rtaga men bo'lib qoldim faqat. O'tga beringlaringni bor. Pichoqlab o'ltirdim, o'zim o'ltirdim. Biror marta erim operatsiyadan yaxshi chiqdimi deb so'raganing yo'q. Bu bilan qanday boqaman? Mani xo'jayinim yarim. Moddiy yordam bermayapti. Agar bir sotib bo'lsa ham ajratib berganlaringda bitta men yetim bolaga moddiy yordam tushish kerak. Meros talashadimi musulmon? Musulmon odam merosni biladi o'zi. Bir yil o'tkazdi quchoqlab yotding, keyin urinigan. Nima majbur qilasan? Keyin quchoqlab yotdi. Qaysi til bilan aytyapsiz? Nima yolg'on gapirasiz? Nima yolg'on gapirasiz? Ey, o'ltirmagan. Yerim o'lgandan keyin ham 11 ta molga qaradim. Mashinangacha loy bosdim.